Atabey'de kız açma yaptım yenge. Gece saat 9'da telefon mezbanok oldu. Balyaga kelinsi soragan ma'lumotlarda yig'ib qo'ydik, deyishdi. Otabek byudjet talon-taroj qilayotgan masalalarini ko'taruvdi. Balyaga zapros beruvdi, xat bilan chiquvdi. Shu xatingizga javob tayyor bo'ldi, kelib olib keting deb telefon qilishibdi. Ya'ni Otabek borsa, u yerga Otabekka tuzoq qo'yishgan ekan. U yerda kim bilan ko'rishgan bo'lishi mumkin Otabek? Moliyani vakillari bo'pti. O'sha yerda yana kelgan moliyani vakillari mana senga sen so'ragan ma'lumot yer deb boshnaqalar qildi. Yana keyin o'sha yerda ikkitasi bir-birini urib Otabekni urdi deb o'sha yerga mayda bezorilik, haqorat deb turib o'sha yerdan to'g'ri ichki ishlarni chaqirishib olib ketishibdi. Sudga olib borib, suddan sud ko'rilibdi. Sudga kimlar bo'lgan? Bilmayman, advokat bo'lganmi, bo'lmaganmi, meni xabarim bo'lmagan. Otabek o'zi borganmi, bormaganmi sudga? Otabekni pasporti ham uyda qolgan. U yerda urush bo'lganini kim aytdi sizga, Matlub opa? Urush bo'lganini kim aytdi sizga? Urush bo'lganini o'sha bitta nima odam aytdi, lekin sir saqlashini iltimos qildi bu gapni. Men oilam bor, bola chaqam bor, iltimos shunaqa sir bo'lsin dedi, aytmadi menga. Lekin menga soat 7-8larda xabar keldi. Otabekni ichki ishlarga olib kirib qo'yishibdi. Mashinasini moliyadan, moliyani oldidan olib ketsin oila a'zolari debdi. Keyin men bog'landim Asaka tuman ichki ishlar bo'limini jinoyat qidiruv bo'yicha mutaxassisi Sirojiddin degan bola bilan bog'landim. Ichki ishlar bo'limiga bordim, o'sha bola bilan gaplashdim. Aytdi, opa dedi, sizni o'g'lingiz mayda bezorilik, haqorat qilish bilan qo'lga olindi dedi. Hozir Andijonga sudga olib ketdi dedi. Mendan tilxat yozdirib oldi, mashinani kalitini oldim degan tilxatni yozib berdim. Keyin borib mashinasini olib keldim. Ashu moliyani oldidan. Andijonga sudga olib ketishdi deganda siz Andijonga borishga shaylandingizmi? Sudni ko'raman deb. Shaylandim. Qaysi sudga desam, aytishmadi. Men aytdim, boraman, aytinglar qaysi sudga olib ketdi desam, yo'q opa, balkim sud tugagandir, siz borganingizdan avara bo'lib qolasiz dedi. Bormang dedi. Lekin kelinim homilador edi. Ota dedi, xotinim mana 3 kun 4 kun ichida yangi farzand ko'rish kerak edi. Shu kelinimni o'ylab men ham borolmadim, lekin adresini aytganda menga men baribir borardim, menga ular aytishmadi. Qayerdaligini hech kim bilmadi. Mashinaning ichida hamma dalillar bor edi, xatlar, javob xatlari, byudjetni talon-taroj qilganligi to'g'risida, saylovlar to'g'risida, xalq ta'limida talon-torojlik masalalari bo'yicha juda ham ko'p ma'lumotlar bor edi mashinasida. Hech nimasi qolmabdi, mashinasidan hamma yog'ini olib qo'yishibdi. Telefonini ham olib qo'yishdi, telefonini menga qaytarishni bergani yo'q ular. Telefonda ertaga ertalab olasiz dedi. Bugun bordim, meni kirgizishmadi ham. Ma'muriy sudga bordim, ma'muriy sudda qaror olaman desam, u yerdan ham qaror berishmadi. Otabek siz bilan yashaydimi? Otabek men bilan yashaydi. Uyda tintuv o'tkazilmadimi? Yo'q. Demak, hozir ham hech qanday ma'lumot yo'q, Otabek qayerda ekani, qay ahvolda ekani orasida. Hozir eshitdik, Andijon shahar ichki ishlar bo'limida ekan Otabek. Uni ham bizga zo'rg'a aytishdi, aytishmayotdi. Biz bosganda, "Gaboringlar o'sha yerda Otabek" deyishdi. Keyin qizim, "Agar menga noto'g'ri ma'lumot bersangiz, men shikoyat qilaman" degandan keyin shu yerda deyishdi, lekin o'g'limni ko'rsatishmadi. Nimaga ko'rsatishmayapti deb o'ylaysiz? Bilmadim, ko'rsatishmayapti. Bilmadim. Sudga boringlar deyishyapti, sudga borsak qarorni ham bermayapti. Ma'lumot yo'q, hozir borsam advokat kelsin dedi. Advokatlar biz hozir to'g'risini aytsam, bu Andijonda Asakani advokatlarini men tanimayman, menda qo'rquv bor. Baribir ular mana shu hokimiyat yonini oladi, baribir Otabekka qarshi ish qiladi degan qo'rquv bilan hozir kimdan najot so'rashdik bilmasdan o'tiribman. Allohdan najot so'rayapman. Qaysi tashkilotlardagi talon-torojlik borasida ish olib borayotgandi Otabek? Xalq ta'limi bo'limida
talamtaroshlik ishlarini juda ko'p ochvaruvdi Otabek. Shu odamni hamma ishlarini postlar qilib chiqarvaruvdi Otabek. Keyin saylovlar masalasida Asakada, Andijonda, Jalaquduqda noqonuniy saylovda umuman ovoz olmagan odamlarni o'tkizvaruvdi. O'tkizvorganini Otabek aniqlovdi. Otabekda bayonlari bor edi hammasini. Shu Otabek ularni ham post qilib chiqarvaruvdi. Keyin mana Asaka shahar byudjetini talamtaroshlik masalasini Otabek ochiqlab qo'lida juda ham kuchli dalillar bor edi Otabekda. Prokuraturaga murojaat qilganmidi shu dalillar bilan? Prokuraturaga murojaat qilgan, internetga ham Otabek postlarda chiqarib yuborgan murojaatlarini. Qandaydir ish ochilganmidi uning murojaatlari borasida prokuraturada? Yo'q, hech qanaqa ish ochilgani yo'q. Otabekka tazyiq o'tkazishdi. 3-4 kun oldin ham agar nima qilsiz, siyosatga qarshi deb sizni ayblab nima qilamiz deb qo'rqitishgan. Keyin yana zvonok bo'lgan, Jalaquduqda ishini to'g'irlab bersangiz $10,000 beramiz deyishgan. O'sha hamma zaklar Otabek telefonida bor edi. Hech qaytiga rozi bo'lmagan. Siz o'zingiz ko'rganmisiz tazyiq o'tkazishganini? Uyga kelib tazyiq o'tkazishganini o'zingiz ko'rdingizmi? Ha. Ko'chaga chaqirishgan, men Otabekning qizi bilan banitsada yotgan edim. Kelinim bildi, lekin Otabekning zapisini qo'shnimiz eshitdi. Otabek qo'shnimizga qo'yib beribdi. Men banitsada bo'lgan uchun bundan bexabar bo'lib qolganman. Qo'shnim aytyapti, lekin telefonda ular kecha olgan qo'lidan hamma yo'g'ida endi o'chirib olgan bo'lishi mumkin endi.